Assalomu alaykum aziz YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan aziz do'stlar, bugungi videomiz Ummon guruhi haqida bo'ladi. Ya'ni videorolikni nomidan bilib olgan bo'lsangiz kerak. Yaxshilab joylashib oling, mana menga o'xshab yana bir shok xabar. Do'stlar, bilasizlar, Ummon guruhida 3 nafar yigit bor edi. Bundan necha oy avval guruhni Zohid Rizqiy birinchilardan bo'lib tark etib ketgan edi. Hozirgi kunga kelib esa Jasur Rapihov ham guruhni tark etdi. Bu haqida Ummon guruhi solisti Shohrux o'z Instagram sahifasida mana shu ekranda ko'rib turgan postni qoldirdi. Barcha kelayotgan savollarga javob beraman. Bermasam bo'lmaydi. Hamma gaplar to'g'ri. Endilikda Ummon guruhi kelishgan holda Jasur Rapihov ham tark etdi. Oramizda do'stlik abadiy qoladi. Hech qanday urushlar bo'lgani yo'q. Endi guruh taqdiri nima bo'lishi va ijod davom etadimi yo'qmi? Hammasini tez kunda e'lon qilaman deb Shohrux o'z Instagram sahifasida shu postni qoldirgan. Shu Zohid guruhdan chiqib ketganda Ummon guruhi o'z 2 kishilik ijodini boshlagan edi. Va birinchi bo'lib Yig'lama yurak deb nomlangan taronani taqdim etishdi va unga videoklip ham olishdi. Shu videoklipni premyerasida shu Zo'r TV telekanalida premyera degan loyiha bor, shu loyihaga borib premyera qilishda hazil qilishgan edi. Hozir sizlarga shu videoni qo'yib beraman. Tele tomoshabinlarimizga bu eksklyuziv suhbat Ummon guruhida barcha tarqaldi degan gap. To'g'risini aytsam, guruhimda ikkita odamga qattiq ishonardim. Hammadan ham ko'p ishonadiganim shu Jasur edi. Siz Ummon guruhida bitta o'zingiz qolib ketdingiz. Kelamiz, olib boramiz desam ham ishonmayapti. Kuchim yetadi. Mana Zohid chiqib ketganini hamma biladi, lekin siz uchun umuman kutilmagan voqea bu. Mana do'stlar, videoni ko'rdinglar. Bundan necha oy avval shu klipni premyerasida bular bir hazil qilishgan edi, shunaqa. Shohrux aytyapti, Jasur chiqib ketdi guruhdan, chiqib ketmasam ham chiqib ketdi, shunaqa deb hazil qilishgan, o'zim o'barsam o'bal olaman deb shunaqa deb hazil qilishgan edi. Bu hazil esa hozirgi kunda rost bo'lib chiqyapti. Mana shunaqa gaplar do'stlar, mana guruhda Shohruxda o'zi qoldi, Jasur ham chiqib ketdi, Zohid ham chiqib ketdi. Shunaqa gaplar xullas. Endi Jasurni Instagramiga kelsak, Instagramini bir insonga mana shu ekranda ko'rib turibsiz, hozir ekranda ko'rsataman. Mana Jasurni o'zini Instagramini shu ismga mana almashtirgan, Jasurning polni videolarini, foto suratlarini polni qilib o'zinikini dabayib chiqqan. To'g'risini bilmayman, bu inson kim? Balki qarindoshidir, balki ukasidir, balki yaqinidir. Lekin buni men to'g'risi bilmayman, shu insonga o'z Instagramini berdi. Kecha kirganimda 150 mingta obunachisi bor edi. U kecha o'zgartirdi va bugun kirib qarasam, уже 1000 odam admissiyasi qilib chiqib ketgan. Umuman tamommi? Parchalanib ketdimi? Guruhda hech kim qolmadimi deyishingiz mumkin. Yo'q, parchalangan yo'q hali. Shu Shohrux Instagramda yozib qoldirgan, tez kunda ijod davom etadimi yo'qmi buni tez kunda e'lon qilaman deb yozib qoldirgan. Shuning uchun o'ylaymanki, tez kunda buni bilib olamiz, ijodini davom ettiramizmi yo'qmi. O'ylashim bo'yicha Shohrux o'z rep yo'nalishida ijodini davom ettirmoqchi. Hali bir Instagramda efir qildi, bu efirni saqlanib qila olmadim. Efirlarda savollar bo'ldi. Nima nom bilan chiqasiz, Ummon nomi bilan chiqasizmi yoki o'zingiz nomingiz bilan chiqasizmi degan savollar bo'ldi. O'sha savollarga javob berdi. Shu xolasam Shohrux bo'lib chiqaman, xolasam Shohrux Ummon, xolasam Shohrux Isa Muhammedov bo'lib chiqaman deb shunaqa savollarga javob berdi. Yana qiziqarli efir bo'ldi. Afsus, bu efirni saqlanib qila olmadim. Shunaqa gaplar do'stlar. O'ylashim bo'yicha Shohruxni ijodini davom ettirish niyati bor. Barcha Ummon guruhining muxlislariga sabr tilab qolaman. Balkim yana birlashib yana kuylashar. Balkim tamom shu bilan ijodni to'xtatishar. Aziz do'stlar, bugungi videom shundan iborat edi. Albatta, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling, like tugmachasini bosishni unutmang. Barchangizga kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.